Nima bo'ldi? Bilasizmi, men juda ko'p o'ylab ko'rdim. Biz bir-birimizga mos emas ekanmiz. Nega? Mani uydagilarim baribir sizga berishmaydi. Men o'qigan qizman, siz oddiy kirakashsiz. O'qimagan bolaga mani berishmaydi. Hali mani ham ishlarim yaxshi bo'lib ketadi. Mendan xafa bo'lmang. O'zingizga mos qiz toping. Xayr. Sevsam kimni ahmoqlarsiz kulib suyaman. Xiyonatga ko'z yosh to'kmam, kulib kuyaman. Tunda qorningiz ochib nima yeyishni bilmayapsizmi? Bunda hammamiz bilgan Lavash House sizga yordam beradi. Hozirgi kunda siz Lavash House'da fast foodning 15 dan ortiq turlariga buyurtma berishingiz mumkin. Shular jumlasidan turli xil lavash, 3 turdan ortiq xot-dog, donar va boshqa fast foodlar. Istalgan vaqt buyurtma berishingiz mumkin. Erta tongdan yarim tungacha ishlaydi. Eng qizig'i, butun Vodil bo'ylab yetkazib berish xizmati bepul. Buyurtmangiz uzog'i 15 daqiqa ichida qo'lingizda bo'ladi.